Biz yaşlılar için bir kiletken maslahatlar için rahmet. Toshkent şehirde yaşayman. Faizi ve uşa kuvvetken işinden zavk olup, başkalardan göre samaralı yok, başkalardan göre barakalı yok burası. Şimdi pul için kıyken layıkları bir yılda içi de tecrübeyem, başka sohbetlemeyem iş vermedi. Bolam giyem etemem ki, elbette özünge yok adıgen terle. İsmat İsmatov İslom 18 yaş, Toshkent shahridan ekan, hayotda o'z yo'lini topish bo'yicha. Assalomu alaykum Hasan aka. Biz yoshlar uchun berib kelayotgan maslahatlar uchun rahmat. Toshkent shahrida yashayman, shu yil 11 sinfni bitirdim. Savolim soha tanlash bo'yicha. Maqsadim kelajakda insonlar uchun foyda keltiradigan startaplar, loyihalar qilish. O'zim xilma-xillikni yaxshi ko'raman. Hozirda APCO buxgalteriya maktabiga hujjat topshirdim. Buxgalteriyani o'rganish uchun. Ammo najot ta'limga borib, ham IT'ni biron bir sohasini o'rganmoqchiman. Yaxshi. Kelasini baravar o'rganishga sharoitim bor. Kelajak kasbi bo'lganligi sabab. Savolim shundan iboratki, men bu sohalarga qiziqib bormayapman. Maqsadlarimga erishish uchun boryapman. Birinchi savolim shundan iborat. Ko'plab insonlar aytgandek, o'zing qiziqqan soha bilan shug'ullan degan. Ammo men qiziqib bormayapman. Ikkinchi savolim, bu sohalarni ikkalasini baravar o'rgangan yaxshimi yoki biror biriga fokus qaratib, keyin ikkinchisini o'rgangan yaxshimi? Zo'r. Endi meni bolam tengi yoshda ekansiz, meni farzandim maktabni tugatdi, ikkinchisi xudo xolisi bu yil universitetga hujjatlarni topshirdi va ijobiy javoblar keldi. Bolamga ham aytamanki, albatta o'zingga yoqadiganini tanla. Men majburlaksam yoki anotda daromad bo'lsa, boshqa desang, ma'lum bir paytdan keyin hattoki Husan aka Gaudi degan loyihalari o'xshamagan. 40 ming 45 ming dollarga tushgan loyiha yaxshi ko'rmaganlar uchun qimmatga tushgan xato bo'lgan. Bitta javobi, o'shani pul uchun qilgan loyihalari bir yilda ichida tajriba ham boshqa soha nima ham ish bermadi. O'shaning uchun bugun ko'yingizda chopmagan sohaga kirsangiz u anotda pul bor ekan desangiz, bir yil ikki yildan keyin pulga ham qorningiz to'ygandan keyin yana o'zingiz qidiraverasiz. O'shaning uchun agar pulni xohlagan, yaxshi ko'rgan sohangizda pul topsangiz, u ish emas, bu hobbi, menga pul keltiryapti. Hayotimni mazmuni, fayzi va o'sha qilayotgan ishidan zavq olib, boshqalardan ko'ra samaraliroq, boshqadan ko'ra barakaliroq bo'lasiz. O'zimizda ham shogirdlarning ichida shu ishini yaxshi ko'rib qilayotgan insonlar borki, o'shalarga ko'proq mehr beramiz. Bular bo'ladigan deymiz. Bir xillarga hali yaxshi otgan bir qamchi yomonga ming qamchi. 10 marta 20 marta tirasiz, IBD imitatsiya burnida yetinmas qiladi, o'lganini kundan qiladi. Lekin yaxshi ko'radigan, o'zini ishini yaxshi ko'radigan shogird, hozir mana eslab keldik, Javohir Andijonga borib, assalomu alaykum, va alaykum assalom, men keldim, men ketdim dedi. Buyog'i mana karantin bo'lar ekan deganda bir 2-3 kun dam olib kelaman degan shogirdimiz qolib ketaman Andijonda bu yerda. Shuncha ishdan zavq olaman deb bir kunga borib, 3 kunga borgan joyda qaytib keldi. Chunki hozir yana bir oy kamda karantinda qolib ketsam, bu yerdagi loyihadagi o'sadigan ishlarimga ta'sir qiladi. Bu yerdagi zavq oladigan ishlarimga ta'sir qiladi degan bir fikrlarni bildirishdi. Haqiqatan ham agar pallani ustida yaxshi ko'radigan bilan ko'p pul keltiradigan bo'lsa, men aytardimki, yaxshi ko'radiganingizni toping. O'sha yerda ko'p pul topish uchun nima qilish kerak degan savolga javob topsangiz to'g'ri bo'ladi.